Mana so'raganlarga Lada Granta bor ekan, yili 2013-yil. Faqat kapotida kraskasi bor, qolgan joyi toza, butun mashin. 56 million deyilyapti. 55 million mana aytilyapti. Savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Hali savdo bo'lgan yo'q. Shunga qarab gaplashaverasizlar. Ertalabdan keldim. Balonlar holati yaxshi. Salon. Naqalik. Hop. Salon. Toza. Hop, mana kinopkarlik ekan oldi. Talonkalari ko'radigan bo'lsak, mana salonni ko'ringlar. Magnitofon, mali burchak qo'yilgan. Probega. Aka, probega necha? Probega 70 qancha? Ha, 70 mingdan oshgan. Buni faqat naqdmi yoki variant desa bo'ladimi? Naqd. Faqat naqdga sotiladi. Telefon nomeringizni ayting aka. 90 lik 568 20 21. Lada Granta hatchback bor mana. Yili 2015-yil, metan bor. Savdosi 48 bo'lgan. 48 dan tepasini so'rayverasizlar. Mana balonlari yangi. 55 deyilyapti. 48 dan savdo bo'lgan, berilmagan. Shunga qarab savdo qilaverasizlar. Xo'p. Hatchback ham chiroyli ekan. Mana salon. Mana bu bundaqa oddiy ekan, простой. Bunda ham audio sistema bor, metan bor. Mana salonni ko'rganchi. Ketki. Bu ham naqd sotiladi aka. Bu ham naqd. Telefonni qaytarib yuborasizmi? 90 90 lik 568 20 21. Mana 07-ni 2012-yilni xohlaydiganlarga mana yili 2012-yil Lada 07. Balonlari holati yaxshi. Hop, salonni ko'ramiz. Родной ekan. 42 million deyilyapti mashina. Yangi turibdi holati. Bunda ko'ramiz salon. Metan o'rnatilgan, 87569 km yurgan probegi, audio sistema joyida. Ha, bu tayyor mashin. Birovni bir qo'l mashina. Dokumentlari ham problema bo'lmaydi. Kraska qanaqa ekan? Toza, kraskasi toza. Ko'ra olinglar, 2012-07. Ko'pchilik so'rayotdi. Bu ham naqd. Faqat naqd sotasiz. Savdo bo'lgan yo'qmi? Yo'q. Telefon nomeri 90 lik 568 20 21. 06 sotiladi, yili 83-yil ekan. 28 million deyilyapti. Rangi sariq. 24 ga berilgan yo'q, savdo bo'lgan. Metan nechtalik? 75. Qayerda aka? 80 talik metani bor. Yedaylik. Hop, baloni yangi balon sakadiskga qo'yilgan. Zapaskasi joyida. Mana haydi. Xo'p, salonlari parda bor, chixol qilingan, rezani bor. Xo'p, mana bundagi kinopkalik ekan, oyna ochib yopishlari. Xo'p, salonga mehr berilgan, mana barlari bor. Bar bor. Mali burchak qo'yilgan, pioner magnitofon, kosha qilingan ekan. Mana tablolari. Rulni ko'ringlar mana. 24 ga berilmagan savdolashamizlar. Buni faqat naqd sotiladi. Telefon raqamingizni ayting. Bo'ladi lizing. Lizing qilsa bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. 99 lik. 99 lik.
958 42 43 Magicar bormi yo shuncha Magicar Magicari ham bor. Variant qilsa bo'ladimi yo'qmi? Bo'ladi, ha, variant ham gaplashsa bo'ladi. 06 bor ekan, rangi oq, yili 95-yil. Balonlari yangi. Motor nechtan? Nimani? 03 motor, propana? Korobka 5 ta. Korobka 5 talik propan o'rnatilgan. Bobomdek ko'ray, aylantirib ko'ramiz. Propana. Taglari. Chirgan joyi bor. Mana chirmagan o'z ko'rinib turibdi-ku. Nech pul deymiz aka buni? 22 deymiz. Savdolashib ko'raverasizlar. Faqat naqdmi yo variant qilsa bo'ladimi? Faqat naqdga sotilar ekan. Mana chiholi rezinlari bor. Xo'p, magnitofon bor. Qolgan joyi radnoy. Pulta. Pulta ham bor-a? Pulti bor ekan, signalizatsiyasi. 19 ga bermadim dedingiz-a? O'shandan 19 dan tepasiga so'rayverasizlar unda pastga berilmagan, o'sha 19 ga ham berilmagan. Telefon raqamingizni ayting aka. 99 lik 621 94 22 92-yil 06 bor ekan, 30 million so'm. Bu nima motor? 03 motor. Metan eshtalik. 80 talik metani bor ekan. Mana bakovoylarni ko'rishingiz mumkin. Mana balonlari yangi, bu ham uz 200 balon qo'yilgan. Xo'p. Orqasini ko'rsak, mana metan, mana zapaskasi, tagini ko'ringlar, mana chirmagan. Yaxshi mashina ekan, 30 degan bilan kelishtiradi mana. Mana shubkalarni ham qilingan, buni chiqol taqilgan, mana koja, qalonkalar joyida, rezini bor. Tumshoq terisini rangidan bo'lgan ekan. Chindan ham tumshoq terisiga o'xshaydi. Buni aka nechta pulga bermadingiz? 27 ga berilmadi. Bo'ldi. Faqat naqdmi yo variant qilsa? Variant yo'q-a? Telefon raqamingizni ayting. Telefon nomeringizni ayting. 91 lik 770 4006. Moskvich so'raganlarga mana yili 84-yil ekan, 8 million deyilyapti. 5,5 million savdo bo'lgan, berilmagan. Xo'p, balonlari yangi. Ko'ringlar. Aylantirib ko'radigan bo'lsak, ochish iloji bormi orqa? Xo'p, mana ochamiz. Propan, propan bor ekan. Ushlab turasizmi? Ushlab turaman. Ushlab turib ko'rasiz kerak ekanmi? Mana taglari. Mana, mana chirib qolmagan. 5,5 ga bermabdi-da. Yo, bering. Xo'p. Salonni ko'ramiz. Mana bu yerdan kiraylik. Endi bekorga 8 million emas. Shunga qarab pul ko'raverasizlar. Chiqol taqilgan ekan, bir yuvish kerak chiqollarni. Nima bor? Magnitofon ishlash, ishlamasligini bilmayman, lekin bor ekan audio sistema. Mana shunaqa Moskvich. 8 million deyilyapti. Beshyarim degani endi kim olmoqchi bo'lsa ham shuni telefon qilasiz, xohlagan narxingizni aytasiz, beraveradi javob. Xo'p, telefon raqamingizni aytavering aka. 06 bor ekan, 30 millionga 26,5 ga savdo bo'lgan, sotilmagan, yo berilmagan aniqrog'i. Xo'p, balonlari holati yaxshi. Motorni qanaqa aka? 03 a. Metan nechtalik? 80 talik metani bor. Xo'p, bunday aylanib ko'radigan bo'lsak, o'tib ketaylik.
boshini ko'ramiz. Mana metani temir ekan, mana zapaskas joyida tayini ko'rsak, tagi butun turibdi, chirimagan chiqeri. Necha yili? 94-yil. Xo'p, chol qilingan rezinlari bor, parda qo'yilgan. Ochilib yopilishlari ham zo'r, eshikda mana pedallari. Salon ko'radigan bo'lsa, mana magnitofon bor, Pioner. Mana qolgan joylari yaxshi turibdi. Mejiklari yo'q. Aka, buni bitta o'taltirib ko'rsatasizmi? Ha, bitta de o'talyapti mana. Shunga qarab gaplashaverasizlar. 26.5 berilmagan. Aka, naqdda faqat naqd beriladi. Telefon nomeringizni ayting. 97lik 350 50 27. Albat. Tamara 15 ekan mashina, sotilar ekan 40 million aytilyapti. Liboy variant gaplashilaveradi. Balonlari holati yaxshi, sakriska qo'yilgan. Hop, kraska keladigan bo'lsa, kichkina petnolari bor. Jiddiy udari yo'q. Lada Samara rangi qora. Ochilishlari zo'r. Chol qilinmagan rezina bor. Xo'p, mana kinopkalik. Oynalari ochib yopilishi oldi. Sony magnitofon qo'yilgan. Yili 94-yil. 85 ming kilometr yurgan probegi. Qarashmadansiz, men savdolashib gaplashaverasizlar. Telefon nomeringizni ayting. 90lik 075 55 44. Mana 07 bor ekan, 2008-yil. 35 million deyilyapti. 27 millionga berilmagan, 30 millionga berib yuboraman deyaptilar. Naqd sanasa. 27 ga berib. Bu metan yo'q a? 2008. Yo'q, benzinda yurgan. Benzinda yurgan mashin. Kraska qanaqa? Kraskasi ham bor. Qayerda? Ha, petnolari bor deng. Ha, kichkina petnolari bor. Ha, yo'q. Shurchini mashinasi mi, zapaskalari joyida, mana tagi ko'ramiz. Mana zo'r turibdi. Buni faqat naqd sotasizmi? Ha, pul zarurlarda. Kutamiz amir 20 kun. Ha, 20 kunlar kutsa bo'ladi. Mana chiqol qilingan rezinlari bor. Radnoy hamma joyi. Mana magnitofonlari. O'ttiz besa berib yuborasiz, naqd sanasi. Bo'ldi. Telefon raqamingizni ayting. 90lik 379 40 07. Lada Vesta sotiladi mana, birinchi pozitsiya Pollux ekan, 90lik metani bor. Yili 2017-yil, rangi oq. Balonlari yangi turibdi, mana sakka diskalar. Mashin polni radnoy, kraska bo'lmagan. Mana video registratorlari bor. Xo'p, ichiga kirsak mana metan. Temir metan, zapaskalari hali tushmagan ama deyman-da. Tushganmi? Yangi turibdi-da. Xo'p, salonni ko'radigan bo'lsak, salon. Ko'rasizlar, o'ziniki chiqol, rezini bor. Xo'p. 85 million naqd sanasi berib yuboraman deyapti aka, 90 deb turdi. Bo'ladigan joyini so'radim. Mana bar bor. Mali burchak qo'yilgan.
Probegin. Probegi 170,000 kilometr yurgan probeg. Pioner magnitofoni bor. Faqat narxini sanasi berasiz aka. Ko'rdim aka. Narxmi faqat? Narx. Telefon raqamingizni ayting. 99lik 099 26 27 86 096 27 86.